maşını aylanışa çıktı. Bana bu biz uyumuz. Uyumuz bu yanıdaki tok. Çıktı tepede kabistan boyu. Lan küçük kop gitti o hayatta. Gel oğlum. Vay ya çomula degen buldun oğlum. Gel oğlum. Gel. Aman canım. Dur lan lan. Çekemez bana. Kaatta bugün yakışı buradan şeyden buradan. Ne oynayalım. Buradan ne de oyla bu? Buradan namaz ediyor mu? Kırma. Ne küçük inası. Aman kurtardım. Şeydi ya nerede sen polardık bu? Bol iş gerek yani. Ay ayağımda bir nesle yapışıp etti. Ana ayağımda. Şuna narsala yapışıp etti. Oha sen cidden ya. Düzgün değil mi? Bana biz ormanda kırış cayını taptık. Ay ay korkup gittin mi? Qimillagan sari o'zimni qilib ketdi. Tikib ketdi. Biz o'rmonni boshlanishidamiz. Mana ko'rsalaring. Bu o'rmonda har xil hayvonlar bor. Bu o'rmonda kiyiklar bor, har xil hayvonlar bor, cho'chqalar bor, yovvoyi quyonlar. Shunga o'xshash o'rmon hayvonlari bor. Lekin mana shu aynan mana shu o'rmonda ayiqlar bormi yo'qmi bilmadim. Lekin boshqa o'rmonlarda ayiqlar bor. Kiyiklar mana bu yo'l ustigacha ham chiqib qolishadi. Biz ko'rib qolamiz, ayniqsa qorong'i vaqtlarda kamdan-kam bembek o'xshagan kiyiklar, aqli yo'q kiyiklar borib qolishadi va odamni ko'rib qochadi o'rmonga qarab. Mana bu o'rmonni boshlanishi. Biz ichkariga kirmayapmiz. Assalomu alaykum hammaga. Bugun boyagi videoni ikkinchisi, chunki kecha yaxshi tushuntirilmagan, yaxshi ko'rsatilmagan joylarini mana men bugun bu kunisiga hozir ikkinchi kun. Ikkinchi kuni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Mana biz birinchi mana uyimizni orqasidagi toqqa chiqib keldik va bunday mana bu daladan o'tib mana bu ko'rinib turgan o'rmonga kirdik. Mana o'tish joyi. Kecha biz yoqdan qidirib keluvdik o'tish joyini topolmagandikda endi bugun oson kedi yo'lchadan o'tamiz.
Koreyada aniq qanaqa hayvonlar borligini bilmayman, lekin o'zim bilganlarimdan bu yerda. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Tiyemem şu küçüğe. Korkup gitti o yürek yorulup. Bu oldu Lulu, korkma korkma. Korkma Salim. Korkma hop mu Lulu? Korkma korkma Lulu. Korkma canım. Salim şu gün man. Korkma. Oynur. Bana biz ormanda oturduğumuz hazır. Cüdeyim acayip, cüdeyim salkın. Mana bu o'rmon juda ham salqinda, quyoshga chiqsa juda ham qizib ketadi odam. Hozir bu vaqtda kecha ham chunki Zanjir aka bitta futbolkada chiqqan. Bu yoqda sovqotib ketdi-da, ketdi, do'rdi-da. Ketib naryoqda quyoshda mashinamiz oldida o'tirsak qizib ketdi juda ham. Quyoshda o'tirganimiz uchun isib ketdi. Lulu o'ziga tekis joy topib olgan, o'sha yerda o'tiribdi. Boyiga tog'arani chapaq bo'lganda, tog'arani ustida o'tiribdi. Kamera ham o'sha yerda turibmiz. Mana shunaqa. Kecha juda ham quyoshli edi, bugun quyosh yo'q nimagadir. Bulutlarni orqasidan qaribdi quyosh ma'nimcha, chunki quyosh juda ham xira nur sochibdi-da. Shunaqa gaplar. Mana shu bizni bugungi videoyimiz mana shulardan iborat. Bu qo'rqma. Sizlar bilan keyingi videolarimizda yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar deb qolamiz. Xayr, Lulu. Xayr, xayr hammaga. Videoyimizni ko'rganingiz uchun rahmat.